ayirasan. Avtomobil Tursunxo'ja ukamni hisobida. 100 dollar Sham polvon hisobida. Original Sham aka hisobida. Hayda polvon. Tursunxo'ja o'zi avtomobil qayerda turibdi? Shu yerdami? Bo'ldi. Hayda polvon. Bir avtomobil usti 100 dollaring bor. Yakka qilib ayirasan polvonga. Hayda polvon. Yakka qilasan polvon. Hayda polvon. Tursunxo'ja ukamni hisobidan bir avtomobil. Sham polvonni hisobidan 100 dollar chopilyapti polvonjon, yakka qilasan. Hayda polvon. Hayda polvon. Yakka qilasan polvon. Tomoshabinga ko'rsatmasang uzil kesil kimni otini mingan bo'lsang. Hayda polvon. Bir avtomobil usti 100 dollaring bor, yakka qilasan Bobur polvon. Taka Bobur polvonni yakka qilasan. Qarsak kelay tomoshabin. Halol otangga rahmat. Ot yurishtirganga ham rahmat, polvon otasiga ham rahmat. Kel. Akamni yig'ishtirgan aftinglarda sizlar kutib turaman. Dod aytmang. Hozirgi aytilgan Tursunxo'ja ukamni hisobidan aytilgan bir avtomobil, usti Sham polvonni hisobidan aytilgan 100 dollarni Yakkabog'dan o'sha mashhur Bobur polvon, ot Xo'jaoboddan o'sha mashhur portal bilan yakka qilib ayirdi, bir qarsak bo'lsin. Hattrick bo'ldi. Zotini 100 dollar Sham akadan olasiz. Tursunxo'ja boshini kaltirmang. Takani olib kelinglar endi. Og'aynilar, endi to'yiga tuya zot aytaman. Bundan avval bitta hamma sherda payti hammani qo'li bir ominga etsin, to'y egalariga, to'y egalarining haqqiga. Hammani 100% bekamu ko'z hammalar qatnashishingizni Allohdan so'rab qolamiz. To'yiga tuyani aytaman, traktor. Taka bormi shu yerda? Mana shu o'rtaga olib keladi. Traktor takani olib kel. Tomoshabinni tagiga boraymi? Bir qasdashdan tagiga boraman tagiga. Ey rahmat. Tomoshabinlarni tagiga boraman.